بسم الله الرحمن الرحيم إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ وحده وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى مَنْ لَا نَبِيَّ بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيزي الناس يتحدثون عن النبي عليه وسلم يقولون روزدار نين أغزدن كلا ديجان حيد الله نين نزددن مشك أمبر نين حيددن خم خشبو يراق ديجان لر إمام بخاري رواياته demak ro'zadorning og'zidan keladigan hidni payg'ambarimiz mana shunday ta'rif qildilar va albatta ramazon oyida payg'ambarimizning yana bir qilgan amallari bor nima amal rasulimiz misvak ishlatardilar ramazon oyi bo'lsin ramazondan tashqari oy bo'lsin hazrati omir ibn robiya roziyallohu anhu aytadilar man payg'ambar alayhisalotu vassalomni ro'zador hollarida misvak ishlatganlarni sanog'iga yetolmaydigan darajada ko'p marta shohid bo'ldim degan ekanlar imom termiziy rivoyati demak payg'ambar alayhisalotu vassalom ro'zador holatlarida ham misvakni nihoyat darajada ko'p ishlatardilar ana bizga yana bir sunnat demak ramazon oyida payg'ambarimizning sunnatlarini ihyo qilaman degan ummat misvakni albatta ishlatishligi sharan matlub amallardan hisoblanar ekan albatta payg'ambar alayhisalotu vassalom boshqa bir hadisi shariflarida misvakni misvakni fazilati to'g'risida bayon qilib aytganlar misvak og'izni poklovchidir va parvardigorni rozi qiluvchi amaldir deb payg'ambarimiz marhamat qilgan ekanlar imomi ahmad rivoyati va boshqa bir hadis shariflarda yana rasulimiz sollallohu alayhi vasallam albatta misvakka targ'ib qilishlik bilan birgalikda demak biz mo'min musulmonlarni doimo chiroyli pok chiroyli barchaga ibrat bo'lib yuradigan darajadagi bir holatni targ'ib qilib payg'ambarimiz aynan misvakni bizga sunnat qilib mana shunday ta'lim berdilar agar dedilar ummatimga mashaqqat bo'lmaganida edi man har bir tahoratiga misvak ishlashlikni buyurgan bo'lardim degan ekanlar bu imomi ahmad rivoyatida kelgan hadis demak ramazon oyida payg'ambarimizning yana bir qilgan amallari azizlar tishni tozalab chiroyli misvaklarni ishlatib yurishligimiz ro'zador holatda bo'laylik ro'zador holatda bo'lmaylik bizga demak sunnat amal ekan payg'ambar alayhilotu vassalomning ushbu sunnatiga ham amal qilishlikka barchalarimizga tavfiq rushti hidoyatni parvardigor jalla valodan so'rab qolamiz assalomu alaykum ورحمه الله وبركاته